Assalomu alaykum, Otabek kanalining hurmatli obunachilari va buqoy ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Vodil shaharchasida chorva bozoridamiz. Bugun bozorimizga chempiona Angus novosi chiqdi mana tozadan. Hozir shu yerda 46 million so'm savdo bileti berishgani yo'q. 25 dan 50 million so'm bo'lib qolyapti. Novoslarimiz chiqmizgan mana. Ularni qarang. Mana to'la birinchi sort Angus novoslar. 4 oy, 4 yarim oy boqishibdi. Yetiltilgan qarang bularni. 23 milliondan 46 million so'mga jupini berishmayapti. Shu yerda akalarimiz to'da qilishyapti ustida. 758 kilo atrofida tirigmasdi. Tozangizda. Albatta to'liq videoni YouTube Otabek kanalidan ko'rishingiz mumkin. Telefon nomer. Hamma uni qo'yib ketganmiz.